Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Baqa ko'ringlar, ikki bor. Assalomu alaykum ahli YouTube. PCG da biz birga, shogirdlar bilan, biznes jamoalar bilan, pastda 20 tadaga yaqin shogirdlashdi ekan. Mana sekin-sekin oldidan tanishtirib chiqaman. Qudratullo, Farg'onadan farmatsevtika bo'yicha optim tovarlar, telefonlarda shug'ullanishadi, aptekalarga yetkazib berishadi. Nomingizni so'rayman. Hayır, nomerni pastga aytsan yozib beraman. Yoki men ekranga yozib beraman. O'zlar tushuntirsinlar. Assalomu alaykum hammaga. Oybek Qosimov. Bugun mana treningda o'tiribmiz, 2-kun. Ozgina charchoq bor, lekin chidasa bo'ladi. Bizning faoliyatimiz inkubatorlar, kletkalar, bruderlar, umuman parrandachilik bo'yicha jihozlarni ishlab chiqarish bilan shug'ullanamiz. YouTube kanalımızda bor edi. Ko'rgan bo'lsangiz, video qilib chiqargandim. Onlayn kursimizda o'qigan. YouTube Xbox kanal nomimi? Xbox. Xbox YouTube kanali ham bor. Ekranga chiqarib beraman. O'zingiz bilasiz. Hozir endi mana bilib PCG'da o'qiyapti, to'g'risi. PCG. PCG Ibrohim Gulamovda ten. Ma Ecorbiton. Islandiyada bo'lsa, Decorbiton. Birinchi Yevrozabor bo'yicha video chiqargandi. Sherzodjonda 2 yil bo'ldi. 2 yil bo'ldi. 2 yildan keyin yana o'zimizning kursimizda o'qib chiqdi. Sherzodjon bilimni qanchalik foydasini bildi. Mana hozir endi 11-chi coachingda birga o'qiyapmiz. YouTube kanal bor sizga? Bor. Biznes ideya motivatsiya. Biznes ideya motivatsiya. Motivatsiyani ham beryaptilar. Hozirda bir 10 xodim 50 ta. 50 tacha xodim bor. Bilishlayapmiz. Saidmurod Davlatni ham birga o'qiganmiz, Issiqko'lga borib. Ishqilib doimo bilamiz, hozir ham shu yerda bilamiz. Endi bizning kursimizda Qudratul Omonullaga o'qimagan, lekin Omonullaga ham o'sha bizning kanalimiz orqali Qirg'izistondan birga kelib, yaqinda video ham chiqaruvdim. Baronka bo'yicha Omonullaga bilan. Mana hozir Qirg'izistondan kelib, Toshkentga kelib o'qib ketyapti. Ya'ni bilim olishda foydasi bo'lsa, jamoa foydasi bo'lsa, to'siq yo'q. To'g'ri. Yo'q. Tosh nimada? Sankt-Peterburgda. O'zingiz ayting biznesingizni. Sankt-Peterburgda bizda halol magazin bor. Mol va qo'y go'shti va tovuq go'shti. Planer Nikra 9 da agar Sankt-Peterburgda ko'rayotganlar bo'lsa, halol ishonchli 100% o'zimiz so'yamiz. Kelib olishingiz mumkin. Nomer bor? Nomerlar bor. Sankt-Peterburgda obunachilarimizga nomerni yozib beramiz. Halol o'zimiz alin Shariat yo'li bilan so'yilgan go'shtlarni mana shu yerga yetkazib beradilar. Telefon nomer qilsalar ham, dastavkasi ham. Dastavkasi ham bor, kasselarga dastavka ham qilib beramiz. Bo'l. Mana biznesga sizlarga chista. Aka, tak. Yana bitta ikkitasi bor, 5-10 tasi past oldilarda ham syomka qilamiz. Qudrat, endi o'zingiz gapirib bering, chiroyli qilib. Nima oldingiz, nima foyda qildingiz, biz bilan shu bilan nima qilganmiz? Xo'p, 1 yil oldin Oybek Qosimov, Oybek akamiz kursiga qo'shilganman. YouTube biznes blogerlik kursida. Bungacha dori-darmon guruch firmasida ishchi bo'lib ishlardim o'zim. Andijon quva yangi aptekalarga dastavka qilardim dori preparatlarni. Xo'p, sizning kursingizda o'qib, qisqa muddat davomida 2019-yildan boshlaganman, dekabr oyidan boshlaganman. Xo'p, mart oyidan boshlab men o'zim ishdan bo'shatdim. Ishdan chiqib ketdim, bo'shatib turib, keyin sizni olgan motivatsiyalarim to'g'risida sababli, misol uchun bu lavash sistema formulasi bor edi, ya'ni siz birorta joyda ishlamoqchi bo'lsangiz, lavash biznesini yuritmoqchi bo'lsangiz, siz lavash sentrda eng kuchli lavash biznes qilayotgan odamni oldiga borish, shunaqa va lavash tayyorlab sotishni bilimi egasiman. Xohlasang menga tengsherlik investor bo'l, xohlasang shunda investor bo'lginki, men bundan foydalanib qolgan. Lavash formulasi bor, tushunasiz. Yo, raqib bo'lasan menga yoki investor bo'lasan. Hozir investor jalb qilgansan shunga. Ha. Xo'p, o'sha formuladan foydalanib, boshlig'imga taklif bir kiritdim, lekin boshlig'i qiziqmadi menga fikr bilan. Lekin boshqa investorlar bilan bu haqda gaplashib, ishonch bildirishdi menga. Ishni boshladik. Mart oyida dokumentatsiyani boshlagan bo'lsak, iyul oyining 14-sidan sertifikat olib faoliyatimizni boshladik. Ulgurji dori-darmon savdosini.
Endi Oybek akaning yana bir formulasi bor. Gamburger formulasi deb motivatsiyasidan foydalanib ishchilarimga gamburger formulasi, ya'ni avval yaxshi gapirib, keyin asosiy maqsad ular kamchiligi bo'lsa kamchiligini aytib, keyin yana ruhlantirib, motivatsiya berib ishlar xodimlarni boshqarish yo'lini o'rgandim. Yana shuni aytmoqchimanki, Oybek Qosimov bilan birgalikda YouTube biznes blogerligini ham yo'lga qo'yganman va hozirda Ibrohim Gulyamovda biznes coaching 11 dasturi loyihasi bo'yicha hozir birgalikda ta'lim olib boryapmiz. Shu natijalarimga erishda katta foyda bergan uchun Ulug'bek aka sizga katta rahmat, Alloh razı bo'lsin. Amin, sog' bo'lsin. Uzoq muddat birgalikda aka-uka sifatida, hamkor sifatida Alloh razı bo'lgan ishlarni bardam qilamiz degan umiddaman. Mana bitta narsada meni kursimga qo'shilishimni oldim. $1000 o'qishga sarf qilingan darajalar bo'ldi. Yo'q. Yaxshi savol bo'ldi. O'qishga qo'shilishimdan oldim. Oyligim o'rtacha rasxatlarni tashqari 2 million oylik oladi. Hisob daromadi 2 million oylik edi. Xo'p, o'sha kuni 2 million oylik kreditim bordi. Kvartiradagi kredit olganman. 2 million kreditim bor. O'qishga 50% o'qishga qiziqyapman, lekin kredit to'lashim kerak. Ana shu tavakkal qilib adminingiz bilan, Ofor akam bilan bog'landim. Tavakkal qilib VIP nimaga VIP nimaga o'qib, eng qimmat tarifini olganman. O'shanga yozdirdim, ro'yxatdan o'tdim. Tavakkal qildim, Xudoga shukr, mana natijalarni nazariy ham amaliy ko'rib turibsiz. Bilimni mana foydasini ko'rib oldim. Onlayn kursimizga qo'shinglar, aytmoqchi investitsiya bo'yicha ham yangi kursimizda investitsiya bo'yicha ham dars bo'ladi. Bu alohida berilgan dars. Qudratulloh to'g'risini aytsam, yana keyingi kursimni ham sotilmoqchi bo'ladi. Oybek aka, keyingi kursni sotilmoqchiman, to'xtatmayman. Endi mana keyingi kursimda yana yaxshiroq etapi bor kurs bor dedim. Ibrohim Gulyamov. Ketib billa o'qiymiz, billa rivojlanamiz. Hozirgi kunda Ibrohim Gulyamov kursida taxminan 15ta bilan 20 ta o'rtasida 15 tacha aniq chiqadi. Shogirdlarimiz, komandamiz hammamiz shetdamiz. Ya'ni biz biznes jamoa qilyapmiz. Xudo xolasi kelajakda ba'zi Qudratulloh bo'lgan shogirdlarning ham biznesi daromadi. Ichamiz har bittasining biznes daromadi $50 million oyiga daromad qilsa, men o'ylaymanki, shu biz hech qachon biz krizis, bankrot degan narsani hech qachon ko'rmaymiz, chunki biz jamoa doimo bir-birimizga yordam beramiz. Sog' bo'ling. Ey, mana $1000 to'lab o'qishga keldi. Sizlar o'qinglar, rivojlaninglar, kursimizga qo'shinglar. Bu Abdul Farsonga qo'ying. Doimo javobda akam. Ha, Abdufor ham o'qiyapti biz bilan komandada. Xo'p, mana shogirdlarimdan yana bitta chetda coaching o'z gapiring endi mashlar. Assalomu alaykum. Avvalambor hammaga mana shu 11-chi coachingda qatnashayotgan guruhlarga hammasiga, hammalaringizning ishlaringizga rivojlar tilab tilaymiz. Bizning ustozimiz, g'oyibon ustoz Oybek Qosimovga ham. Mana Alloh nasib qildi, mana shu yerda uchrashib turamiz. Men o'zida bu tomonga qanaqadir ko'rishib, uchrashib mana qilyotdik. Mana mana shu yerda ana qilgan ekan, taqdir qilgan kuni bor ekan, mana shu yerda uchrashdik. Oybek aka, katta rahmat. Mani o'zingizning ismingizni, biznesingizni ham reklama qilib gapirib ketingiz. Tamam. Mani ismim Turdiyev Shohjahon. Toshkent shahar Urizor bozorida ishli zamok sotish bo'yicha ish faoliyatimizni olib boramiz. Ulgurchi savdo, ishlarda hamma turidan bor zamoklarnikini. Shohjahon bizning onlayn kursimizga qo'shilgan, onlayn kursni bitirgan, to'g'risini aytib kanal ochmagan, lekin motivatsiya o'shda kursda berilgan bilimlardan foydalanib to'g'ri. Mana hozir mana shu qilib 11-chi kursinggacha birga yetib keldik. To'g'risi $1000 to'lab keldim mana, to'g'risi. O'zi mana shu yerga kelishda ham asl sababchi o'zi mana shu odam o'zi bor-ku, bayaq balonga tashlab yuborgan bo'lsa. Balonga tushib qolishimizga sababchi bo'lgan. Nobod sizlarga MDV shi sexlari nima masalan? Любой nechta xil bor? Raqamlar bilan gapiring, raqamlar bilan. 200 xildan ortiq zamoklarimiz bor. MDV, taxta eshik, temir eshik hamma turidan bor. Unda muammosi yo'q sizda, masalan, eshikni soqasi zamok bo'yicha hammasidan to'lab berishga xudo xolisa harakat qilamiz. Yana raqamlar bilan gapiring. Raqamimiz minimum 200 dan oshiq, 500 xildan oshsa bo'ladi. 500 xildan oshiq. Любой xil zamon bor. Men nomerni yozib beraman. Ha, yozib qo'y, sabizam. Nomerni yozib beraman. Mana shu nomerga murojaat qilsangiz, pastda chiqyapti.
Shohjahon bilan bog'lanib, o'sha eshik peshi nima biznes MD peshi qilmoqchi bo'lsanglar ham mana shu topasizlar to'g'ri. Yana qo'shimcha bunda ikkinchi anaqamiz bor. Hozir ventilyatorlar sohasi bo'yicha hozir ish faoliyatimiz boshladik. Mana sizlarda sexlarda любой turidan katta, kichik razmer qilib, teplitsa bormi, tovuqxona bormi, issiqxonami, любой razmerda yana ventilyatorlarimiz ham bor. Shunaqalar aytmaysizmi? Keyin yana plus projektor ham bor. Oqtarishyapti bular hozir. Projektor, yana projektorlarimiz ham bor. Любой hamma turdagi, u garantiyasi ham bor. Sifati bemalol, xudo xolasi. O'zbekiston bo'yicha dastavka? O'zbekiston bo'yicha dastavka qilib beramiz. Bo'ldi. Mana aloqaga chiqasizlar. Bizning kursda sizlar ham o'qinglar, to'g'rimi? Ha, o'ylagan kursga qo'shilmaganlar kursga o'qisin. Mabodo men hech narsa olmadim degan ham bor. Men uchun telefonda men to'g'risini aytaman, foydalanishim uchun juda ham yaxshi bilaman, lekin yaxshi motivatsiya oldim. Boshqa soha bo'yicha ham men uchun o'zimni biznes soham bo'yicha ham ishimni rivojlantirib ketdim. Oybekka katta rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Xudo xolasa yana boshqa narsalar. Menda yana bitta kuchli taklif aytganman men. Kim meni kursimizga, bizning kursimizga qo'shilsa, 6 oy davomida o'qitirib, uy vazifalarini bajarib, natijaga erishmasa, bergan pulini 1 tiyingacha qaytarib beramiz. To'g'risi. Lekin shu paytgacha praktikaga qaytib olish bo'lmagan. Yo'q, men nimada onlayn o'qimadim, lekin to'g'ri onlayn o'qdim yoki bu telefondan, Telegramdan foydalanib tushunmadim, lekin boshqa narsa, kuchli narsa oldim. Katta rahmat sizga. Forma foydalanyapsizmi ish qilib? Foydalanib-foydalantiramiz endi. Qolganini nima endi? Sekin-sekin ko'rtinglar. Sog' bo'linglar. Katta rahmat. Mana do'stlar, siz jamoasida hozir hamma O'zbekistonda biznesmenlar ishlaydi. Ular kamida har birini daromadi kamida 500 dollardan. Kimni taniyman bo'lsa Ilhom ekan, Aybar nimasini, supermarketing nimasi. Keyin mana o'rtadagisi inkubator, Xbox nimasi, bir videosini qilgandim. Ibrohim ikkovlari ham shogird, bola ham shogird, Ibrohim ham yana ham shogird. Shunariyada ham shogird to'g'rida ustozlarimdan shu bir yilda 500 tonna tovuq go'sht chiqarishadi, 250 mingta tovuq boqishadi. Jessikiyni ishlab chiqarish, O'zbekiston bo'yicha millionlar ozroqat maqsadi bo'ladi. Mana ba'zi o'zi qo'llab ishlab chiqarish bo'yicha Umid EP Asia Consulting kompaniyasi marketolog bo'ldi, marketingni shopati zallar. Bitta mana o'sha Asia Consulting rahbari bor, Akmal aka. Tanjoni sog' bo'lsin aka jonim. Ek dekor biznes, dekor beton biznesini Farg'onadan. Ahror Xo'ja bizneslarni chachib tashab yig'ib beradigan odam. To'g'risi. Mana shu coworking, mana shu bizneslar jamoasi bo'ladi. Bu yerda 3 kishi bor, hozir kelishadi.